Yurtimizda ilm-fan sohasini rivojlantirish doirasida amalga oshirilayotgan ishlar yangi O'zbekiston taraqqiyoti uchun munosib zamin hozirlamoqda. Yosh olimlarning fan va innovatsiya sohasidagi izlanishlarini munosib taqdirlashga qaratilgan Evrika tanlovi aynan shu maqsadga xizmat qilishi bilan ahamiyatli bo'ldi. Evrika tanlovi bu mamlakatda ilm-fan rivojini yanada yuksaltirishga, minglagan yoshlarning sohadagi imkoniyatlarini to'liq ro'yobga chiqarishga, qolaversa 3-chi renessans bunyodkorlarini rag'batlantirishga qaratilgan izgu tashabbus bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi hamda O'zbekiston madaniy merosini o'rganish, saqlash va ommalashtirish bo'yicha Butunjahon jamiyati homiyligida fan va innovatsiyalar sohasida yaxshi natijalarni qo'lga kiritayotgan yosh olimlarni munosib rag'batlantirish maqsadida tashkil etilgan tanlov g'oliblarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Bu tanlovda g'olib bo'lganimdan, kichik xizmatlarim uchun katta mukofot olganimdan juda ham xursandman. Kelajakda bundan-da ko'proq harakat qilib, qo'limdan kelguncha o'zimni sohamni yaxshiroq o'rganib, yangi yutuqlar qilishga harakat qilaman. Olma ayollar safini ortishiga tilakdoshman. Fanlar akademiyasi tizimida Evrika tanlovini e'lon qilinganligi biz yoshlar uchun yana bir katta bir kuch-quvvat bag'ishladi. Ilgari bu narsalar bo'lishini hech o'ylamagan edik. Respublikamiz miqyosida bo'layotgan bunaqa bir keng qamrovli yoshlarni qo'llab-quvvatlash borasidagi ishlar uchun albatta prezidentimizga avvalo katta rahmat aytaman. Ularni tashabbuslari bilan, ularni qo'llab-quvvatlashi bilan har birta sohada juda ham katta jadallik bilan rivojlanish bo'lyapti. Ayniqsa bugungi kunda yoshlarda o'sha ilm fanini rivojlanishiga ham katta hissa qo'shayotganlari yoshlarimizga kuch-quvvat bo'lyapti. Tanlovda 18 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan yosh olimlar va mutaxassislarning ilmiy ishlari, ularning ilmiy natijalarini kelgusida qo'llash imkoniyatlarini hisobga olgan holda 5 ta yo'nalish bo'yicha baholandi. Ahamiyatlisi unda eng faol yosh olima ayollar uchun ham maxsus nominatsiya belgilandi.